Do'stlar, sotilgan va sotilmagan mashinalarni e'tiborlaringga havola qilamiz. Qo'lidan kelgancha layk tugmasini bosib. Sotildimi, шеф? Sotildimi, шеф? 23. 23 sotildimi? Oldik. Qanchaga? 11 600 ga. 11 600 ga. 23. Metallari bor, a? Propa. Propani bor. 11 600 ga. 45 ming. Yaxshi kunlarga mindinglar. Qancha yurgan? 45 ming. 45 ming kilometr yurgan. Isuzu sotildimi, шеф? Sotilmadimi? Qancha deyapsiz? Ma'lumotlar aytib 26 ming ketavering. baho aytilyapti. Qancha? 26 ming baho Yili? aytilyapti. 2014, Aha. 760 ming yurgan. Telefon raqami. 90 230 43 40. Sekin yuravering. Telefon raqami qaytarib yuboring. 90 230 43 40. Rahmat. Sog' bo'linglar, aka. Sotilmabdi, telefon qilib batafsil ma'lumotlar. Aka, sotildimi? Qancha yili? Yili 24, Sekin yuravering, sekin yuravering. Yili 24, Aha. 2600 yurgan, Aha. 6700 dan tushib beraman. Telefon raqami. 90 580 29 30. Raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni o'zlaridan olishlari mumkin. Sotilmabdi hali. Aka, sotildimi, Tika? Sotildimi, шеф? Sotiladi. Qancha? Aytavering, ma'lumotni aytib yuravering sekin. 2021, aka. Aha. Краска lar toza, 30 ming yurgan. Aha. Narxi? Narxi 10 mingga beramiz, aka. Telefon raqami. 97lik 417 07 06. Raqamga telefon qilib, aka, sog' bo'ling. Batafsil ma'lumotni akamni o'zlaridan olishlari mumkin. Шеф, sotildimi? Yo'q. Xo'p. Aka, sotildimi? Qancha yili? Nechi? 13. Aha. Lasetti Gentra qilingan, 6,5 kami bor, aka. Telefon raqami. 94lik Ha. 030 66 88, aka. Gap yo'q, aka, raqamga telefon qilib, akamizdan ma'lumotni olishlari mumkin. Aka, sotildimi Damas? Sotildimi, aka? Sotildimi? Ha. Qanchaga yil? Nechi? 3 9. 3 9 nechi yili? 12. 12. Краска lari? Toza. Qancha yurdi? 286 ming. 286 ming. Yaxshi kunlar mindinglar, aka. Sotildimi, шеф? Qanchaga? 1800 ga. Nechi yili? 2000. 2000 yil. 1800 ga. Yaxshi kunlarga mindinglar, aka. 1800 dollarga sotilibdi. Aka, sotildimi Nexia 3? Qaytdi? Nechi yili? 20. 20. Qancha deyapsiz? 8 ming пробег, 7,5 millionga bermadik. Telefon raqami. 95lik 828 99 94. Raqamiga telefon qiling, qadrdonlar, akamizdan ma'lumot olishlar mumkin. Cobalt sotildimi, шеф? Sotildi, aka. Qanchaga? 10,5 ming. Nechi yili? 77 ming yurgan, 21. 21, 10,5 ming. Toza. Toza. Yaxshi kunlarga mindinglar, aka. Xo'p. Sotildimi Honda, aka? 10,5 ming. Ha, Cobalt. Nexia sotildimi, aka? Qanchaga? 2022. Aha. 48 ming yurgan, mexanika oxirgi chiqqani. Temir gazi bor, toza краска si, 8700 ga beramiz. Telefon raqami. 90lik 508 82 00. 82 00. Gap yo'q, aka, telefon qilsa, xudo xolasa. Gentra sotildimi, шеф? Nechi pul deyapsiz? 13 200 dan qaytdi. 13 200 yili. 22, 23 kuzov. Telefon raqami. 94lik 198 76 76. 76 76. Gap yo'q. Nexia sotildimi, aka? O'zimiz mashina sotiladigan. Ya, gap yo'q. Aka, Tico sotdingizmi? Aka, sotildimi Matiz? Sotib yuboraman. Bo'ldi, sotadi, xudo xohlasa. Mer sotildimi, шеф? Sotamiz. Necha yili, narxlar aytaverasiz? 96-yil. Shu. Narxi. Narxini 7000 dan ichida o'tib beramiz. Telefon raqam. Telefon raqam 90lik 787 46 73. Краска si. Краска si mana shu borishi turishi. Bo'ldi, telefon. Qanaqangi страшный narsasi yo'q. Telefon qilishadi, шеф. Aka, Gentra sotildimi? Nechi pul deyapsiz? Qancha yili? Buni yili 14, avtomat, puli 7000 ozgina. Telefon raqam. 95lik 660 82 02. 144 ming yurgan. Avtomat коробка. 144 ming emas. Ha. 258. 258 ming yurgan. Avtomat, 1 yevro. Gap yo'q. Telefon qilishadi, xudo xohlasa, aka. Hop. Damas sotildimi shef? 21. 21. Ha, narxi? 56. Sotildimi? 21 56 ga sotildi. Kraskalari? Yo'q. Yo'q. Gap yo'q. 5600 dollarga sotilibdi. Gentra sotdingmi Xo'sh tog'a? Qanchaga? Yo'q, sotilgan yo'q. Necha yili? 21. 21 narxi. Narxi 9000 bo'lsa beramiz. 9000. Mexanika, Mexanika. Telefon raqam. 94lik. Aha. 392 23 97. 2397. Yurgani 50. 56 ming yurgan. 56 ming kilometr yurgan. Gap yo'q. Telefon qilsa xudo xolasa. Matiz sotdingmi aka? Aka sotildimi? Nexia sotildimi aka? Qanchaga? 7200 yili 18. 18 mexanika 7200 ga sotildi. Yaxshi kunlarga mindinglar aka. Sher Damas sotdingizmi? 7,5 ming kam bor. Telefon raqam 33 33 33lik 180 yuravering, sekin yuravering. 180 45 25. Necha pul narxi? 7,5 ni otib beramiz. Gap yo'q. Spy sotildimi aka? Qanchaga? 5000. 5000 yili 15. 15 5000 dollar sotildi. Yaxshi kunlarga mindinglar aka. 5000 dollarga sotilibdi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlar? Sotildimi aka? Yo'qda. Ayting, ma'lumotlar tez olib sekin. 17 toza 150 ming yurgan. Benzin, cho'kko. Mexanika 1 yevro. Telefon raqami. 99lik 130 97 97. Yili nechi edi? 17. Gap yo'q aka, telefon qilsa. Bo'lishi 6400. 6400. Ko'rishamiz aka, sog' bo'ling. Hop. Mati sotildimi tog'a? Sotildimi shef? Lasetti. Aytavering. 2010 toza, 200 ming yurgan haloli pok, bir qo'l mashina. 5900 ga berib yuboramiz. Telefon raqami. 90lik 780 99 03. 99 03. Gap yo'q aka, telefon qilsa xudo xolasa. Captiva sotildimi aka? Sog'. Sotildimi shef? Aka sotildimi mashina? Necha? Yuravering. Sotildimi aka? Aka sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi mashina? Sotildimi Matiz aka? Olindi. Qanchaga? 2700. 2700 yili. 2009. 2009 2700. Sekin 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 sekin. 2700 dollarga. Sog' bo'linglar aka. Hop aka, kechirasiz. Aka sotildimi Matiz? Necha yili? Ma'lumotlar. Yo'q, sotilmaydi. Sotilmaydi. Hop aka. Aka Nexia sotildimi? Necha yili? 15. 15 narxi. 5600. Telefon raqami 99lik 653 55 00. 55 00. Prostoy, Gidrolika bilan. Gidrolika prostoy raqamiga telefon qilasizlar. Aka Spy sotildimi? Yo'q, qo'ydik-ku. Iya, hozir qo'ydik, a. Sotiladi aka, xudo xolasa. Qanchaga sotildi? 5800 yili 17. 2017 5800 ga sotildi mexanika. Zamondoshim kanali. 5800 dollarga sotilibdi qadrdonlar, Chokko Svetdagi Spark avtomobili. Xo'p, Cobalt. Aka sotildimi? Cobalt sotildimi aka? Qanchaga? 12950 ga sotildi. 12900 yili 25 300 kilometr yurgan. 25 300 kilometr yurgan, a? Hamma yo'g'i bor. Metan. Metan tayyor. Qancha dedingiz? 12 12950. 12950 dollarga 23 tayyor holatdagi Cobalt avtomobili sotilibdi qadrdonlar. 300 kilometr yurgan. Aka Matiz sotildimi? Yili aytavering. 2012. 2012. Narxi 340 ming yurgan. Narxi 3400 dan o'tib beramiz. Telefon raqami 91 869 74 74. Gap yo'q. Raqamga telefon qilinglar. Sotildimi shef? Aytavering ma'lumotlarni. 16,5 ga yurmadi, 2007 yili samosval, 17 ga berib yuboramiz. Telefon raqami 95 047 01 00. 0100. Oxirgi narxi 17. Samosvala oxirgi narxi 17 ming dollarga beramiz deyapti. Telefon qilinglar. Sotildimi shef? Qanchaga? 6150. 6150. Yili? 17. 17. 6150. Pozitsiyasi nechi? Ikkinchi pozitsiya. Yaxshi kunlarga mindinglar, shef. Aka sotildimi Matiz? Aytavering ma'lumotlar. 36dan qaytdi aka mashina. Yili? 2017 145 ming yurgan. Narxi? 4300 so'rayapmiz shu Telefon yerlarni xohlasa. 91 662 24 36. 2036. Sog' bo'ling aka. Spark sotildimi, shef? Sotildimi aka? Aka uyda sotib yubordik 2019. 2000 olib kelavering, uyga olib kelavering 2019 toza 6300 ga sotdik. 6300. Yaxshi kunlarga minibsan aka. Honda sotildimi aka? Yil ayting ma'lumotlar. 2010 yili 12,5 ming baho aytdi, 11 ming qilishdi. Telefon raqam 99lik 253 92 97. 92 97. Sotiladi aka, xudo xolasa. Honda Porter qadrdonlar. Aka Cobalt sotildimi? 11650 qilishdi, bermadik. Icha qo'shilsa beramiz. Telefon raqam 91 285 34 34. 24 gazi bor, tayyor, toza. Gap yo'q aka. Raqamga telefon qilinglar. Tayyor holatda Cobalt avtomobili sotilar ekan. Aka sotildimi? Qanchaga? 6200 yili. Nechi? 2020 6200 sotildi. Yaxshi bilaman aka. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark 6200 dollarga sotilibdi. Aka Nexia sotildimi? Aka Captiva sotdingmi? Sotildimi? Aytavering ma'lumotlar, Damas. 2018 aka. 2018. 3900 ga yurmadim. 30% kraskasi bor. Sekin yuravering. Olib sotar so'raverib bezor qilishdi. Hop. Dehqon ko'rib qolsa berib yuboramiz. Telefon raqami. 4 evasida yursa beramiz. 95lik. 010 53 64. Bo'ldi aka. Raqamiga telefon qilinglar, ma'lumot qo'yinglar. Oho, ikki qator o'tib ketdi bu buyog'i. Ikkovi sotdingmi shef? Yo'q, sotganimiz yo'q. Ya, syomka qildik-ku, ha? Hali. Sotiladi xudo xolasa. Cobalt sotildimi aka? Aytavering ma'lumotlar. Yili 13. 13. Narxi 5,5 ming. 5,5 ming. Telefon raqam 95lik. 877 58 08. Bo'ldi, sekin yo'lga qara. Raqamga telefon qilinglar, sotilar ekan qadrdonlar. Cobalt avtomobil. Aka Captiva sotdingmi? Narxi yili Yili 2011. 8200 deyapmiz. Telefon raqami 91lik. 665 97 00. Pozitsiya? Xo'p, Captiva 2 full. Full. Kraskalari? Kraska oldin eshigida qanotda bor. Bo'ldi aka, telefon qilishadi xudo xolasa. Captiva. Aka sotildimi? Ma'lumotlarni aytavering. 2011 40% kraskasi bor, 380 ming yurgan. Metan petan ushlab olib, motor ходовой zo'r. Puli 6000 qilishdi, короче 7000 deyapmiz, tushib beramiz. Telefon raqami? O 165 0078 90. 0078. Raqamga telefon qilinglar, qadrdonlar. Sotilar ekan. Aka Cobalt sotildimi? Sotildimi? Qanchaga? 2020 9000 ga sotildi. 2020 9000 ga sotildi. 400 paysa. Raqamga 2020-yilda ishlab chiqqan Cobalt avtomobili 9000 dollarga sotildi. Aka Spark sotildimi? Tiko sotdingmi, shef? Tiko sotdingmi? Yo'q, sotamiz. Aytavering ma'lumotlarni. 97-yil 1300 bo'lsa naqd pulga sotib yuboramiz. Telefon raqami 99 017 27 61. Gap yo'q. Raqamga telefon. Aka Matiz sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 2017 4300 ga berdi. 2017 4300 ga. Aka sog' bo'ling, barakasi bersin. Xo'p. Telefonlashamiz aka, sog' bo'ling. Nexia sotildimi aka? 22 toza. Aytavering ma'lumotlar. 8700 qildi bermadim, 35 ming yurgan. Telefon raqami? 90 582 86 21. Bo'ldi aka, sotiladi xudo xolasa. Sotildimi aka? Aka, Spark sotildimi? Necha yili? 17. Aha. 209 ming yurgan. Telefon raqami? 91lik 110 00 27. Narxi? 6 mingga beramiz. 6 mingga berasiz. Gap yo'q. Telefon qilinglar. Aka, sotildimi Hyundai? Sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Ma'lumotlar? 4,5 mingga bo'lishi 2004 aka edi. Telefon raqami? 91lik 191 1339. Gap yo'q aka. Telefon qilinglar, xudo xolasa. Barakasini bersin. Sotildimi Damas? Yuravering. Aka, sotildimi? Aka, sotildimi? Sotildimi? Telefon raqam, narxi? 88lik 032 05 05 2013 133 motor. Toza. Gap yo'q. Aka, sotildimi Labo? Qanchaga? 2600 sotildi, 2006. 2006 3600. Metallari bor ekan, sotilibdi. Assalomu alaykum. Cobalt sotildimi aka? Aka, sotildimi? Ma'lumotlarni aytavering. 2024. Aha. 30 ming yurgan aka. Aha. Bu toza aka. Narxi? 35 mingdan tushib beramiz aka. Telefon raqami? 91lik 670 70 37 aka. Bo'ldi. Raqamiga telefon qilinglar, qadrli batafsil ma'lumotni o'zlari olishlari mumkin. Sotildimi Lacetti aka? Qancha? 5,5 ming aka. Narxi? 5,5 ming o't beriladigan xonasi Telefon bor. raqami? 90lik 833 77 12. 5,5 ming kam bor. Sog' bo'ling. Aka, Cobalt sotildimi? Necha yili? Qancha deyapsiz? 7400. Telefon raqamingiz? 16 7400. Telefon raqam? 77lik 001 0039. 001 0039. 77lik. 6900. 6900 ga berib yuboramiz deyapti. Cobalt avtomobili. Spark sotildimi, shef? Sotildimi akalar? Damas sotildimi aka? Necha pul deyapsiz? 7,5 ming. Telefon raqam? 94lik 94lik 464 Aha. 39 39. Yili nechi? 24. 24. 7,5 ming. Raqamga telefon qiling, 7500 dollar kam bor albatta. Labo sotildimi aka? Qanchaga? 8400. Yangi 8400 dollarga sotilibdi qadrdonlar Labo avtomobili. Tizimsizlar. Boshqa traktor sotildimi? Narxi? 11,5 ga beriladi. Telefon raqami? 90 507 85 55. Qaysi? Puli. Pul, ha? Xo'p, narxi necha pul deysiz? 11,5 11,5 ming oxiri. Telefon qilinglar, Tracker avtomobili. Aka, nechasiga sotildimi? Bu. Tiko sotildimi aka? Sotildimi? Qancha? Bo'l. Spark sotdingizmi, shef? Qanchaga? 5000 dollarga Spark sotilibdi. Yilini aytmadi. Sotildimi, shef? Sotildimi aka? Endi xudo telefon qilishadi aka, xudo xolasa. Sotildimi aka? To'xtashmayapti-da. Ko'p sotilmabdi. Aka, sotildimi Cobalt? Deb sotilmayapti. Aka, Nexia sotildimi? Qanchaga? 81ga. 81 yili? 18 190 ming, 194 mingdan toza. Toza. 81 ga sotildi. Yaxshi kunlar mininglar aka. 8100. Ko'p shoshilib ketyapti-da. Damas sotildimi aka? Qanchaga? Qancha? 2900. Necha yili? 2009. 2009, 2900 sotildi. Yaxshi kunlarga mininglar aka. 2900 sotildi. Aka, Gentra sotildimi? Sotildimi aka? Aka sotildimi? Sotilgan yo'q, pashti mashinalar aka, qarang. 20 tadan bitta chiqyapti. O'shada aka Spice sotmadingizmi? Necha pul deyapsiz? 9000 telefon raqami. 90 534 02 55. Nechinchi paysi? 4-chi paysi. Nechinchi yil? 20 benzin. 20 benzin, ha? Raqamga telefon qilinglar, qadrdonlar. Aka sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi Spark? Sotilmabdi ko'p mashinalar, qadrdonlar. Bu safar bozorchi kasodku aka, ha? Matiz sotmadingizmi shef? Aka, sotildimi aka? Sotildimi shef? Hech pulga bermadingiz. Shoshilinch, shoshilinch. Bosing, bosing. Aka, Damas sotildimi? Sotildimi shef? Yo'q, sotilmaydigan bu. Sotilmaydigan bo'ldi. Damas sotildimi aka? Damas sotdingizmi shef? Qanchaga, necha yili? 23 qanchaga? 66 ga. 23. Oho, yaxshi-ku. 6600 dollarga sotilibdi. Aka, Matiz sotdingizmi? Sotdingizmi? Necha yili? 2008-yil. Qancha? Hop, buni 3000 dan tushib beramiz. Telefon raqami? 88 662 43 42. 4 ta balon yangi. Yurish tushlari zo'r. Gap yo'q. Telefon qilsa. Sotildimi aka? Aka sotdingizmi? Aka sotildimi? Qanchaga? 3150. Yili? 2006. 2006 3150 ga sotilibdi. Aka sotildimi? Yo'q, sotilgani yo'q. Sotilmadimi? Aka sotildimi? Necha yili? 2007. Aha. Narxi? 2800 sotdim. Telefon raqami? 91 670 70 45. 2008 a? 2007. Nexia 1. Aka sotildimi? Ayting ma'lumotlar. 2009. Telefon raqami? 91 692 29 22. Narxi? 3900 kami bor, 3,5 qilib bermadim. Gap yo'q. Telefon qiling. Aka sotildimi? Aka Matiz sotdingizmi? Yo'q, 2003. Nechi? Telefon raqami. Sekin, sekin, sekin. Hech pulga bermadi. Yili necha? Yonida sherik bilan chiqqan sotilgan bo'lyapti ko'p. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Nexia sotildimi aka? Aka sotildimi? Qanchaga yili? Necha puli? 2009 puli. 2000 ga sotildi. 2000 ga sotilibdi. Aka sotildimi? Yo'q, endi aka. Ma'lumotlarni aytib qo'ying. 2023-yil 25 ming yurgan toza. 17 mingdan salot beramiz aka. Telefon raqami? 91 070 77 07. Gap yo'q aka. Telefon qilsa xudo xolasa. Tirik kerak avtomobillar. Akalar Damas sotildimi? Qanchaga? 2700 yili. 2003. 2003 2700 sotildi. Yaxshi kunlar mininglar aka. Sotildimi Spark aka? Aka sotildimi? Qanchaga? 5,5 4300 ga. Yili 2012. 2012 4300 ga sotildi. Qaysi aka? 2. Yaxshi kunlarga mininglar aka. Aka Spark sotildimi? Olish mumkin emas ekan. Sotildimi aka? Necha yili? 85 narxi. 2,5. Telefon raqami 90lik. 90lik. 755 755 93 09. 09 93 09 2,5 ming dollar ekan qadrdonlar. Aka sotildimi? Ma'lumotlar aytavering, tezroq. 21 57 ming yurgan. Toza. Narxi? 28 ming. Telefon raqami 93 270 13 43. 13 43. Raqamiga telefon qilinglar. Aka sotildimi? Qancha ayting ma'lumotlar? 23 30 ming yurgan, 17 ming kami bor. Telefon raqami 50lik 155 40 70. Bo'ldi. Hop, aka. Tirik rahsan dedi. Aka sotildimi Nexia 2? Necha pul deyapsiz? Sotildimi aka Spark? Necha pul deyapsiz? 5,5. Telefon raqami? 91lik. Aha. 143. Ha. 13 69. 13 69 yili 15 aka. 15. 5200 dollarga berilar ekan. 2015. Assalomu alaykum aka. Ko'rishamiz aka, yuraverma. Telefonlashamiz aka. Sotildimi? Oldim. Qanchaga? 14650. 14650 yili. Yili 2003 6000. Gazlari bor-a? Yo'q, ishlamasi yo'q. Yo'q. 14600. Bo'ldi, akalar, uzr olma. Sotildimi Cobalt komandir? Gentra sotildimi shef? Necha pul deyapsiz? 12800 telefon raqam. Sekin yuravering. 97 ming. 97 501 81 91. Narxi? Yili 23, yurgani 60. 60 ming. 60 ming. Telefon qilishadi aka, xudo xohlasa. Xo'p, qadrdonlar, mana ko'rib turibsizlar, mashinalar shoshilyapti. U yoqda syomka qilma deyapti. Matiz sotildimi aka? Yili nechi? 18 aka. 18 4300 qilishdi aka. Telefon raqami? 97 335 09 94. Raqamiga telefon qilinglar. Damas sotildimi Hoji tog'a? Aka, Gentra sotildimi? Sotildimi? Yo'q, sotiladi. Qancha? 12700 ga beriladi. Sekin yuravering. Narxi 12700. Telefon raqami 94lik 494 0077. Kraskalar toza. 3 3 avtomat bezluk. Bezluk. Bo'ldi aka, telefon qilsin. Propani ham bor. Telefon qilishadi qadrdonlar. Aka, Cobalt sotildimi? Yili necha? Yil 24 narxi. Bo'ldi aka, informatsiyani bera olmas ekan. Sotilmadimi? Sotilmadi. Ma'lumotni ayting. Sekin yuraveringda. 1.6 Lux konditsioner 2010 yili. Kraska qanotda bor, kapotda bor, ichiga o'tmagan. Mashina shumka. 1.6 motor, Lux konditsioner. Zamondoshim. 38 ga bermadik. Qo'shib bersalar beramiz. Telefon raqami 99lik 483 04 43. 04 43. Faqat bekorchilar qilmasa, realni oladiganlar qilsa bo'ldi. Bo'ldi aka, telefon qilsa xudo xohlasa aka. Xo'p, sog' bo'ling. Aka sotildimi? Qancha deyapsiz? Ma'lumotlarni aytavering. 13,5. 23 90 ming yurgan toza benzinda. Telefon raqami 90 409 40 60. 40 60 ha? 40 60. Raqamga telefon qilib batafsil ma'lumot olishlari mumkin. Labo sotildimi shef? Sotilmadimi? Nexia sotildimi shef? Sotilmadi. Ma'lumotlar so'rashni iloji bo'lmayapti, qadrdonlar. Aka sotildimi? Spark sotildimi aka? Ma'lumotlarni aytavering. 19 toza 140 ming yurgan metan setan 4 diska balon. Bitta ham chizig'i yo'q mashina. Narxi? 68 ga berib yuboramiz. Telefon raqami 93 042 0004. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Telefon qilsa xudo xolasa qadrdonlar, telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'zlaridan olasizlar. Sotildimi shef? Yo'q aka, sotganimiz yo'q. Ma'lumotlarni aytavering. 2019 bitta qanotda kraskasi bor. 11 400 ga beramiz. Telefon raqami 94lik 495 14 15. 14 15. Bo'ldi aka. Zo'r aka, propan. Propanda ekan, Tirikki avtomobili. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni o'zlaridan olinglar. Aka, Damas sotildimi? Necha pul deyapsiz? Necha pul? Aytavering. 5800 kami bor. Telefon raqami. 199 ming yurgan. 199 mingga telefon raqami. 90lik 290 03 04. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Bo'ldi aka. Telefon qilinglar, qadrdonlar. Aka, Damas sotildimi? Qanchaga? 72 ga sotildi. Necha yili? 24. 24 72 ga sotildi. 16 ming yurgan. Gazlari bor. Yaxshi kunlarga mininglar aka. Xo'p, sog' bo'linglar. Aka, Gentra sotildimi? 19 yo'q sotilgan. 19. Aytavering ma'lumotlarni. Mexanika, 1 yevro обогревение, 3 ta jihozlari qilingan. Sekin yuravering, sekin yuravering. Narxi? Bo'ladigan narxi 8700 ga berib yuboraman. Rangi qora, ancha navroti bor. 19 157 ming yurgan. Telefon Shumkalar bo'lgan. 95 970 0023. 0023. Bo'ldi. Mexanika. Mexanika 1 yevro. Qo'yasizmi? Sotildimi? Sotildi. Assalomu alaykum. Ayting ma'lumotlar. Sekin yuraveringda. 2009. 217 ming yurgan. Kraska to'rtta eshikdi, moldinni pastida. Narxi? 4300 dan o'tib beramiz. Telefon raqami? 91lik. 36 11 78. 11 78. Bo'ldi aka, telefon qilsa xudo xolasa. Sotildimi Labo aka? Spark sotildimi aka? Qanchaga? Hali endi. Endi, xo'p. Qadrdonlar, ko'p mashinalar sotilmabdi menimcha bugun. Sotildimi shef? Qanchaga? Sotildi aka 7,5 mingga. Necha yili? 18. 18 7,5 mingga sotildi. Yaxshi kunlarga mininglar aka. Aka, Spark sotildimi? Sotilmadimi? Sotildimi aka? Qanchaga? 22. 22 qanchaga? 12800. 22-yil 12800 ga sotildi. Yaxshi kunlarga mininglar aka. Gentra avtomobili 12800 dollarga sotilibdi. Aka, Kia sotildimi? Sotilmadim. Bo'ldi, yuravering. Aka, sotildimi? Sotildimi? Yuravering. Aka, Matiz sotildimi? Qanchaga? 3550 ga. Necha yili? 11. 11 3550. Yaxshi kunlarga mininglar aka, Matiz 5 3550. Damas sotildimi aka? Qanchaga sekin? Qanchaga? Sotilgan yo'q aka bu. Ma'lumotni aytavering. 2008. Sekin yuravering. 10% kraskasi bor, mos korobkasi tiniq. 3800 kami bor. Telefon raqami 90lik, 91lik. 675 1555. 1555. Gap yo'q aka. Telefon qilinglar. Sotildimi akalar bu? Aytavering ma'lumotlar tezroq. 2024-yil 146 ming yurgan. Toza aka. Narxi? 7000 ga beramiz. Telefon raqami? 367 17 99 93lik. 93lik. Metani bormi? Metani bor. Metani bor, tayyor. 4 ta yumshoq balon qo'yilgan ekan. Sotildimi? Ha, bo'ldi, yuravering, mashina ko'p. Sotildimi shef Malibu? Sotildi basmi? Hop, kechirasiz. Sotildimi shef? Ma'lumotni aytasizmi? Hop, qo'yavering. Hop, aka. Mashinalar shoshilib turibdi. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotildimi shef? 2013 150 olyapsizmi? 2013 150 ming yurgan. Telefon raqami 10 ming bir pochkaga beraman. 90lik 370 51. Toza. 370 300 370 51. Andijon Petak vokzalda oldida salon. Bo'l. Andijon Petak oldida salon. Hop. Aha, sotildimi? Yo'q, 5100 ga bermadik. 5100 yili. Lacetti Gentra qilingan 2010. Aha. Kraska 30%. Telefon raqami 99 986 5903. Bo'ldi. Telefon qilsa xudo xolasa aka. Mana shunaqangi holatlar qadrdonlar. Kobul sotildimi aka? Necha yili? Abzor qildi. Bo'ldi, telefon qilishadi aka. Aka, Gentra sotildimi? Sotilmadim. Ayting ma'lumotlar. 2016 160 ming yurgan. Sekin yuravering. 2016 160 ming yurgan petnosi bor bir dona aka. Telefon raqami 91 666 34 34. Narxi 8000 dan tushib beramiz. 8000 ga tushib berasiz. Telefon qiling qadrdonlar. Damas sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga? 5000 ga. 5000 yili? 2020. 2020 5000 ga sotildi. 2020-yilda ishlab chiqarilgan 5000 dollarga sotilibdi. Damas sotildimi Moshid og'a? Yo'q, sotilgani yo'q. Sotildimi? Necha yili? 25. Sekin yuravering. Sekin yuravering. 25 narxi 8200 yurgan. Narxi 77 dan tushib beriladi. Telefon raqami? Telefon nomeri topildi. Nechilik? 95lik. 95lik. 002 85 60 85 60 yangi Damas avtomobili gazlari qo'yilgan ekan. Telefon qilinglar qadrdonlar. Ko'p mashinalar sotilmabdi bugun. Aka, sotildimi Cobalt? Ma'lumotlarni aytavering aka. Cobalt 2014. 2014. 255 ming yurgan. 7200 ga bermadik. Telefon raqami 97lik 813 37 77. Kraskasi bir dona orqa kriloda bor. Bo'l. Telefon qilishadi aka, xudo xolasa. Spark sotildimi aka? Aka sotildimi? Tonirovkada qarab ham qo'ymadi ya. Matiz sotildimi aka? Sotdingizmi? 2200 dan qaytdi. 2200 yili. Yili 2005. 2005. Telefon raqami 91 154 86 66. 86 66. Bo'ldi. Zamondoshim kanal aka. Telefon qilishadi. Aka sotildimi? Yo'q, sotilmadi aka. Sotildimi shef? Aka sotildimi Spark? Sotildimi? Kartada yo'q rang shekilli. Ha. Aka Nexia sotildimi? Ma'lumotlarni aytavering. Nexia 3. 2018. Sekin yuravering. 2018 avtomat. Bir taraf, mana shu taraf daraxtga shishilib olgan, ichiga o'tmagan. Narxi 240 ming yurgan, 7200 bo'lishi. Telefon raqami 90lik 019 70 77. 70 77. Bo'ldi aka, telefon qilishadi xudo xolasa. Sotildimi aka? Aka sotildimi? Qaytayaptimi? Bo'ldi aka. Sotildimi Damas aka? Kechirasiz. Sotildimi aka? Cobalt sotildimi aka? Sotildi, narsasi bor. Qancha? Qanchaga? 10400 ga. 10400 sentyabrgacha. Yili? 19 92 ming yurgan. 19 92 ming yurgan. 10 400 ga sentyabrgacha nasiya savdoga sotilibdi.